Yer maydonlardan foydalanishning qonunchilikda belgilangan tartibda amillari. Har qarich maydonning o'z hisob kitobi bo'lganidek, uning noqonuniy oldi sotisi bilan shug'ullanganlar uchun jazo muqarrar. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan galdagi lavha aynan shunday holat fosh etilgani haqida so'z boradi. Yer strategik jihatdan eng muhim tabiiy resurs. Shuning uchun yer maydonlaridan maqsadli va samarali foydalanishda qonuniylikni ta'minlash davlatning ustuvor vazifalaridan biri sanaladi. Amaldagi qonunchilikda yer maydonlarini o'zboshimchalik bilan egallash, undan xo'jasizlarcha foydalanish, uning noqonuniy oldi-sotdisi bilan shug'ullanganlik uchun javobgarlik belgilangan. Biroq shaxsiy manfaat yo'lida qonunni chetlab o'tishga harakat qilayotganlar hali hamon uchrab turganligi ham bor gap. Jumladan Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat prokuraturasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda Ohangaron shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent shahrida yashovchi 3 nafar shaxs firibgarlik yo'li bilan mahalliy tadbirkorning 300 ming AQSh dollarini olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Aniqlanishicha, ular tadbirkorning ishonchiga kirib, Ohangaron tumanida joylashgan Angren erkin iqtisodiy zonasi hududidan 16 gektar yer maydonini mansabdor tanishlari orqali u rahbarlik qilayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyat nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 1 million 400 ming AQSh dollari so'rashgan va 300 ming dollarni oldindan berishi kerakligini talab qilishgan. Hozirda mazkur 3 nafar shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-chi moddasi va 28 orqali 211-chi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.